siva, Sismo. Siz uni men sevganchalik butun borlig'ingiz bilan navqiron jo'shqin qalbingizdagi eng yuksak orzulardan ham ko'proq seva olasizmi? Teatr bu nima o'zi? U barcha san'at turlarining eng oliy, eng barkamol mujassami emasmi? Ruhingizni o'rganib ketirgan oddiy hayot qo'ynidan sug'urib olib, ijodni teran olamga boshlab kiradi. Teatr binosiga qadam qo'ygan zahoti oyoqlaringiz yerdan uzilgandek, ruhingiz go'zallikning yuksak osmoni aro parvozga shaylanayotgandek bo'lib tuyuladi. Mana asta-sekin parda ochilib, ko'z oldingizda rang-barang taqdirlarning bepoyon olami namoyon bo'ladi. Teatr. Siz bu yerda o'zgalar taqdiri bilan yashaysiz. O'zgalar baxtidan lazzat olasiz. O'zgalar ehtirosining olovli iskanjasida o'zligingizdan voz kechasiz. Siz bu yerda o'z tashvishlaringizni unutasiz. Qachonlardir orzularingizda paydo bo'lib, keyinchalik tush kabi esdan chiqarilgan eng nozik, eng aziz chehrani qayta topgandek, uning sizga muhabbat bilan tikilgan ko'zlarini ko'rgandek, o'tli nafasini his qilayotgandek bo'lasiz. Teatrning inson qalbi, uning hissiyoti ustidan bo'lgan maftunkor va mo'jizaviy hukmronligini so'z bilan tasvirlash mumkinmi? Teatrga keling. Unga xizmat qiling. Va agar qo'lingizdan kelsa, uning uchun umringizni va joningizni bag'ishlaydi eting.